Oldin bizda, keyin boshqalarda. Ahad qayimning aloqasi yo'q. Bir kun akalar bilan safarga chiqdim. Bir yuzi 10 kilometr yo'lni bostik. Hazrat Davud degan joylarga keldik. Inamni ko'rdim, otamni ko'rdim. Stayankaga moshinchani qo'yib oldik. U yog'iga 11 ni ishga soldik. Yarimiga borib charchab qoldim. Hangichali akalarni chaqirib oldim. Hangichali akalar taksi luks ekan. U yoqdan bu yoqqa qatnar ekan. Soqqani zurini shular qilar ekan. Ana zur ekan ey, mana zur ekan. Bir amallab manzilimga yetib oldim. Darvozasi oldidan tushib qoldim. Qizlarga qarab qotib qoldim. Qaysi birin tanlashga ulgurmay qoldim. Darvozasi oldida kirib ketardik. Uyog'iga 1 kilometr peshkom yurardik. Zinachagni oldiga zo'rg'a borardik. Inamni ko'rdim, otamni ko'rdim. Zinachani oldiga o'tirib oldim. Akalarimni 3 soat kutib qoldim. Qizlarga gapirib zirikmay qoldim. Yuragim motorday birdan o'toldi. Darvozasi oldidan chiqib ketardik. Na iloj u yog'iga peshkom ketardik. Yarimiga borib charchab qoldik. Inamizni ko'rdik, otamizni ko'rdik. Akam bilan hangichali akani ko'rdik. Najim Daniel deb baqirib qoldik. Bizlar tomonga parvo qilmadi. Ketib qoldida, ketib qoldida. Nayloch yana peshkom yurardik. Stayankagacha zo'rg'a. Zo'rg'a borardik. Moshinga mindim, qasamlar ichdim. Qaytib kelmayman deb va'dalar berdim. Zaharli bo'lsa ham shahar zo'r ekan. Tug'ilib o'sgan joyim biram zo'r ekan. Gitarani qo'lga olib shirni yozdim. Bir pasta u ham hit bo'lib ketdi.